Ma'lumki, mahalla jamiyatimizning eng muhim bug'uni sifatida har birimizning hayotimizda alohida o'rin tutadi. Oilalarda o'zaro hurmat, mehr-oqibat va hamjihatlik muhitini shakllantirish, yurt taraqqiyotiga to'siq bo'layotgan muammolarni ijobiy hal etishda ushbu noyob tuzilmaning o'rni beqiyos. E'tiborlisi, so'nggi yillarda mamlakatimizda mahalla institutini yanada takomillashtirish, uning tizimli faoliyat yuritish uchun zarur shart-sharoitlar yaratilayotganligi natijasida mahalla yurtimizdagi demokratik islohotlarning faol ishtirokchisiga aylanib bormoqda. Prezidentimizning o'tgan 2020 yilning 12-13 dekabr kunlari Xorazm viloyatiga qilgan tashrifi davomida hududlarni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanishida mahallaning rolini oshirish, tizimdagi ishlarni mahallabay tashkil etish bo'yicha alohida chora-tadbirlar belgilab olindi. Endilikda yurtboshimiz tomonidan ko'rsatib berilgan yangi tizim bo'yicha mahalla raisi o'zining hududi bo'yicha islohotchi shaxs, mas'ul rahbarlarning unga yordamchi qilib tayinlanishini esa mamlakatimiz taraqqiyoti rivojlanishining yana bir omili sifatida ko'rishimiz mumkin. Birgina Energetika vazirligi shtabi hamda Mahalla va oilani qo'llab quvvatlash vazirligi xodimlari tomonidan Navoiy viloyati iste'molchilarini elektr energiyasi, ko'mir va briket mahsulotlari hamda tabiiy va suyultirilgan gaz bilan ta'minlash borasida amalga oshirilayotgan ishlar bilan joyiga chiqqan holda mahallabay o'rganish ishlarining olib borilishi ham bu borada amalga oshirilayotgan islohotlarning amaliy ifodasi bo'ldi. Jumladan ishchi guruhi viloyatimizning Qiziltepa tumanidagi bir qancha mahallalarda bo'lib bajarilgan ishlar bilan yaqindan tanishdi. Ma'lumot o'rnida qayd etish joiz, birgina Qiziltepa tumanining o'zida 2020 yilda aholini uzluksiz va sifatli elektr energiyasi bilan ta'minlash maqsadida jami 20 ta qo'shimcha transformatorlar punkti hamda 101 km 10.4 kilovatli tarmoq yangidan qurilib, rekonstruksiya va modernizatsiya qilindi. Shuningdek, Balang'ardiyon mahalla fuqarolar yig'ini hududida 2 dona qo'shimcha transformator punkti, Oq masjid mahalla fuqarolar yig'inida qo'shimcha 3 dona transformator punkti, Afqoriyon mahalla fuqarolar yig'inida qo'shimcha 2 dona transformator punktlari qurilib, aholini elektr energiya bo'lgan ehtiyojini ta'minlab kelmoqdamiz. 21 yilda Obod qishloq davlat dasturi asosida Ayronchi mahalla fuqarolar yig'inimiz Gulbog' chekka hududlarda ishlar davom ettirilmoqda. Jumladan, mana hozirgi turgan joyimiz Xo'jaqo'rg'on mahalla fuqarolar yig'ini, Xo'jaqo'rg'on qishlog'ida 100 dan ortiq tayanchlar tiklanmoqda. Qo'l bola aholi tomonidan qurilgan eski tayanchlar olib tashlanadi. Zamonaviy sip provod kabellari qurilib ishga tushiramiz. Darhaqiqat, bugun mahalla tizimiga qaratilayotgan e'tibor tufayli aholini yillar davomida qiynab kelayotgan muammolarga yechim topilmoqda. Tumanning Xo'jaqo'rg'on mahallasi sifatli va uzluksiz elektr energiyasi yetkazib berishga qaratilgan amaliy ishlar ham aynan mana shu islohotlar samarasi bo'ldi deyish mumkin. Bugun mahalla xalqining ko'p yillik orzulari amalga oshib, aholi tomonidan qo'lbola o'rnatilgan simyog'ochlar o'rniga standart va talablarga to'la javob beradigan yangicha tayanchlar tiklanmoqda. Bu esa mahallada mavjud muammolardan yana bir yechim topganligini ko'rsatadi. 2000 yil mana ko'chib chiqdik bu yerga. Elektr tokini qo'l bola usulida tortib kelganmiz, tekpas edi. Bu yil 2021 yilga yaxshi o'zgarishlar bo'ldi mana yurtboshimizga rahmat. 2021 yilda ham tumanda 30 dan ziyod aholi yashash punktlarida 143.3 km elektr uzatish tarmoqlari va 21 ta transformator punktlarini modernizatsiya va yangidan qurish ishlari rejalashtirilgan. Maxsus shtab a'zolari Qiziltepa tumanining Xo'jaqo'rg'on mahallasida sifatli va uzluksiz elektr energiyasi yetkazib berishga qaratilgan amaliy ishlar bilan tanishdi. Jumladan, eski simyog'ochlar almashtirilib, qo'shimcha 100 va 160 kilovatt quvvatiga ega 2 ta transformator punkti yangidan o'rnatish va 2.1 km sip rusumli kabel tarmog'i tortish ishlari olib borilmoqda. Xususan, O'zbekiston Respublikasi Energetika vazirligi maxsus shtabi boshlig'i o'rinbosari Akmal Ishonqulov iste'molchilarni energiya resurslari bilan ta'minlash bo'yicha olib borilayotgan ishlar mavjud muammolar bilan qiziqdi. Tumanning yuqori mayda mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi fuqarolardan biri Inoyatulla Saidov ham mahalla ahlini ko'pdan qiynab kelayotgan bir qancha muammolarning hal etilishini so'rab mas'ullarga yuzlandi. Ko'chamiz obod bo'lsin, ichimli suvi kelsin, gaz kelsin. Elektr energiyasi qitti, yomg'ir shamol bo'lsa o'chadi, qo'nadi. Bir necha marta murojaat qilib bezor bo'ldik. Uzilishlar bor, iltimos qildim, ular va'da berishdilar, almashtirib berishga. Elektr ta'minoti bilan bog'liq mavjud muammo tez fursatlarda o'rganilib, ijobiy hal etilish yuzasidan viloyat va tumandagi mas'ul rahbarlarga tegishli topshiriq va ko'rsatmalar berildi. Shuningdek, maxsus shtab a'zolari tomonidan hududdagi yoshlar va ayollar daftariga kiritilgan, boquvchisini yo'qotgan hamda nogironligi bo'lgan oilalar holdan xabar olinib, fuqarolarning yashash sharoitlari va ularni qiynab kelayotgan muammolar o'rganildi hamda moddiy yordam ko'rsatildi.
kelib, ham doim uyma-uy yurib, so'roqlar, kamchiliklarni aytdinglar, bizga yordam beramiz deb, nima qilib ketalardi. Prezidentimizga rahmat. Aholini o'rganib chiqishyapti. Bular mahalla bay, xonadonman, xonadon bay o'rganib, aholining muammolari bilan qiziqib, ularni qanaqa muammo qiynayotganligi, qanaqa vaziyatga tushib qolganligi, shu oilaga masalan nima kerak, qanaqa ehtiyoji borligi aniqlanib, ularga ehtiyojlaridan kelib chiqib, muammolarni hal etib, ularga yordamlar ko'rsatyapti. Mana Azam va Roza opani xonadonlarida bo'ldik. Opa birinchi guruh nogironi, opaga biz yaqinda nogironlik aravachasi topshirib ketgandik. Mana bugun bu xonadonga Energetika vazirligi tomonidan suyultirilgan gaz balon hamda gaz plitasi berildi. Bu oilaning ayoli ishsizligi tufayli bizga murojaat qilganda, biz mana bu yaqinda g'ori devor tekstili ishga tushadi, 500 o'rinli shu tekstilni ishga joylashtirish ro'yxatiga olganmiz va u yerda ishga joylashtiriladi. Shuningdek, ayollar daftarini biz tashkil qilganimizda xonadon-xonadon yurib, tumanimiz 33497 nafar xonadonda 30 yoshdan yuqori bo'lgan ayollar bilan suhbatlashdik va bularni ayollarning muammolarini o'rganganimizda 1122 nafar xotin-qizimiz ishsizligi tufayli ro'yxatga olindi, ular ishlash istagini bildirgan va 218 nafar xotin-qizimiz kasb-hunar o'qish istagini bildirgan va 693 nafar xotin-qizimiz o'z tadbirkorligini yo'lga qo'yish maqsadida imtiyozli kreditdan olish istagini bildirgan. Mayta mahallasini ayollarini 30 yoshdan yuqori bo'lgan ayollarni o'rganganimizda 23 nafar xotin-qizi ishsiz xotin-qizlar ro'yxatiga kiritilgan va hozirgi kunda yaqinda ochiladigan tekstilga ishga joylashtirsak va 16 nafar xotin-qizimiz o'z tadbirkorligini qilish maqsadida kredit olish istagini bildirgan. Ularga hozirgi kunda biz tadbirkorlik o'quv markazi tomonidan hozirda 16 nafar xotin-qizni o'qitdik va ularga sertifikat berdik yaqinda. Endi ularga kredit mablag'lari chiqib, ular o'z tadbirkorligini yo'lga qo'yishadi. Mazkur mahallada istiqomat qilib kelayotgan Sobirjon Abdullayev ham ikkinchi guruh nogironi bo'lganligi bois biror joyda ishlamaydi. Shu sababli ushbu oila doimo tuman va mahalla e'tiborida bo'lib, muntazam ravishda ular holdan xabar olinib, zaruriy yordamlar ko'rsatilib kelinadi. Bugun ham Energetika vazirligi hamda Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi mas'ullari tomonidan ushbu oila ko'mir, gaz jihozlari hamda oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlandi. Mahalla raisi Obidin Ochilovning so'zlariga ko'ra, o'tgan 2020 yilning yakuniga qadar mazkur mahallada 107 nafar fuqaro ishsizlik ro'yxatiga olingan bo'lib, bugungi kungacha ulardan 100 nafarning bandligi ta'minlanishiga erishilgan. Men rais bo'lgan paytimda 107 ta aholi ro'yxatga olinganda, hozir mana shu hukumat qarori bilan 107 dan 7 ta qolgan. O'tgan yili 21 ta 2 sutuqlik parni qurib berildi. Sektor rahbari hukumat tomonidan 1 sutug'i bepul, 1 sutug'i imtiyozli kredit asosida berildi. Undan tashqari ko'pchiligi masalan ish bilan doimiy ish bilan ta'minlandi. Prezidentimiz Mahallabay, Oilabay dedilar. Haqiqatan mana shu oilalarga mana shunaqa kam ta'minlangan oilalarga kirib, holdan xabar olib, mana vazirliklar kelib, hech qachon bu tarixda bo'lmagan ishda bu. Dar haqiqat, yurtimizda mahalla tizimiga qaratilayotgan e'tibor, yurtboshimiz tomonidan olib borilayotgan adolatli siyosat sabab bugun chekka qishloqlar va mahallalardagi aholining muammolari vazirliklar darajasida mahallabay, xonadon-xonadon o'rganilib ijobiy hal etilmoqda. Bu esa xalqimizning o'z hayotidan rozi bo'lib yashashlarida muhim omil bo'lib xizmat qiladi. G'oyibon mahalla fuqarolar yig'indida istiqomat qilib kelayotgan aholining ham bugungi islohotlardan ko'ngli to'lib, ertangi kuni yanada nurafshon bo'lishiga ishonch ortmoqda. G'oyibon mahallamizga hozirgi kunda aholi iste'molchilarga bir maromda tabiiy gaz yetkazib berish maqsadida 17 ta GRP o'rnatilgan, bir dona yuqori bosim va 16 dona o'rta bosim bo'lib, aholi va ulgurji iste'molchilarga 1 me'yorda tabiiy gazni uzluksiz yetkazib berib kelmoqda. Bir ko'chamizni misolida olaykan bo'lsa, hozirgi ko'chamizga muammo bor edi. Oldingi o'rta bosimli GRP'miz 32 markalik edi. 43 ta xonadon ushbu GRP'dan gaz bilan ta'minlangandi. GRP'ga nisbatan aholi soni ko'p bo'lgani uchun tabiiy gazda muammolar yuzaga kelgandi. Aholining murojaatiga asosan shu 32 talik GRP'miz o'rniga erdinki 1000lik GRP almashtirib qo'ydik. Hozirgi vaqtda aholi iste'molchilar tomonidan muammo bo'lgani yo'q. Bir me'yorda tabiiy gaz bilan ta'minlab turibmiz.
mana elektr liniyalari, mana gaz masalasi ham, gazda ham anchagina qiyinchilik paydo bo'lgandi. Hatto biz oblastgacha chiqqandik buni. Mana hozir xudoga shukr, mana yangi gerpi ham qurildi. Odamlarimiz yoyilibgina, yosh bolaliklar, ayniqsa qarilar, kasalmandlar, hammasi ish qilib, hammasi duo qilib yotibdi. Mana ozgina sovuq bo'lsa, gaz kelmay qolardi. Qiynalib qolardik-da. Yosh bolaliklar ayniqsa juda og'ir bo'lardi yosh bolaliklarga, kasalmand kishilarga. Gerpini qurdilar, mana hozir yaxshi bo'lyapti. Bu yoqqa ham endi yaxshi bo'lishini albatta kutamiz yana. Elektr energiya ozgina shamol bo'lsa, simlasimga tegardi-da, katta pojarlar kelib chiqardi. Hatto podstansiyalar yonib ketuvdi. Hatto televizor qolmay, xolodilnik qolmay, hammasi kuyib ketuvdi. Ana hozir endi mana bu zakretni bo'ldi. Albatta, bu uchun birinchi navbatda men prezidentimizga juda kattadan katta rahmatlar aytaman. Chunki prezidentimizda olib boradigan shu siyosatlari butun xalqni hammasini o'zi minnatdor qilyapti-da. Muxtasar aytganda, bugun davlat idoralari mahallachiga kirib, aholi muammolarini atroflicha o'rganishi, xalqqa yanada yaqinlashib, odamlarning taklif va istaklarini amalga oshirish uchun ularga yaqindan ko'mak berishi jamiyatimizdagi og'riqli muammolarni tizimli ravishda hal etishga zamin yaratadi. Bu esa yurtta taraqqiyot va farovonlik darajasi yanada yuksaladi deganidir.